Alaykum, hurmatli qishloq xo'jaligiga qiziqayotganlar, texnikaga qiziqayotganlar, trigonliklarimiz bor. Katta trigonlik, kichkina trigonlik, chizel oyoqlarimizni xohlaganlaringizdan bor. Xohlasangizlar kuchuk oyoq, xohlasangizlar to'g'risidan 20 ta 30 tacha topib berib bilamiz. Kuchuk oyoqlarimizdan ziyodroq ham topamiz. Rotatsionlarimiz bor. Rotatsionlarimiz 200 dona rotatsion olib kelganmiz. Ventilator so'ragan akalarimizga. Boriqni ventilatori. Mayli, klublar ham bor. Diskalar bor. Ismoil aka ham bor. Ismoil aka ham. Kelaverasizlar. Nafs ham bor. Mana bu yoqdan oling, varrakdan. Disklar. Xohlasangizlar yangi kalsolarimiz bor, prisepka. Kaselkalarimizga ham zapchast bor.